Hech kim meni yaxshi ko'rmaydi. Menga bunaqa muhabbat keragi yo'q. Keragi yo'q. Senga qanaqa muhabbat kerak? Qanaqa muhabbat kerak senga? Buni o'zingdan so'ra. Sen atrofdagilarga ulashayotgan muhabbat kerak menga. Ana shunday sevgi kerak menga. Meni go'yo chiroyli bir surat o'rnida ko'rib, o'z hayotingizni bezamoqchimisiz? Mana shu soxta hashamni yana bir bezagi qilib, Lekin unda his tuyg'ularingni jilovlashni o'rganishing kerak. Men boray. Arjun. Meni tashlab ketmaysan-a?